Assalomu alaykum, bizning YouTube'da kuzatuvchilarimiz. Hamyurtimiz sardorlashtirib so'rayotgan Aljaysh klubi Qatar Yulduzlar Ligasining navbatdagi turbahslarda Al-Salyan qabul qildi. E'tiborli jihati, mazkur uchrashuvda hamyurtimiz Sardor Rashidov dubl qayd etdi va Qatar Yulduzlar Ligasidagi urgan gollar sonini 10 taga yetkazdi hamda to'purarlar jadvalda bormoqda. Dastlabki golni Sardor Rashidov Ronaldo fintini amalga oshirgan holda darvozabonning oyoqlari orasidan o'tkazib, hisobni ochdi. Shu goldan so'ng keyingi gol ham uzun uzoq kuttirmadi. Mazkur uchrashuvda 6-4 hisob qayd etildi va Aljaysh g'alaba qozondi.